識は集った。Assalomu alaykum YouTube kanalimiz a'zolari. Termiz shahriga Jack M4 mashinalarimiz kirib keldi. Jack mikroavtobuslarimiz endi juda ham qulayliklarga ega mashina bo'ladi. Hozir videoni bizimiz olishga harakat qilamiz. Bu mashinalarni sotayotgan Abbos akamiz bilan to'liq video berishga harakat qilamiz. Nima xususiyatlari bor? Motorlari, mashina haqida to'liq ma'lumot berishga harakat qilib o'tamiz. Assalomu alaykum. Abbos aka, assalomu alaykum. Sizlarga yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Xayrli bo'lsin. Rahmat. Assalomu alaykumlaringizga. Shu bir yangilik qilib Tashkent Motor Savdo Saloni Termiz filialini ham Xudo xolisa mashinalar olib kelib, yaxshi. Ochilish marosimi ham yaqin qoldi, mashinalarni terib qo'ydik. Juda zo'r ish bo'lib, men ham ko'rib, bir xalqimizga bir tanishtirib o'tishga bir YouTube kanalimiz a'zolariga chiroyli qo'ng'iroq qilsangiz. Shunday assalomu alaykum YouTube kanali obunachilari. Barchangizlar xush ko'rdik. Hozir sizlar bilan qisqacha M4 mashinasini avzo qilib o'tib ketamiz. Birinchi boshidan kapotdan boshlasak-a? Bo'ldi. Kapot qismidan boshlaymiz. Hop, birinchi mashinaning yuragi bo'ladi. Hop. Mashinaning yuragi bo'ladi kapot. Abbos aka, buni motorlar haqida bir tushuntirib bersangiz obunachilarimizga. Jack M4 minivan, ya'ni mini avtobus. Hop, 11 kishiligi ham bor, 9 kishiligi ham bor. Motorga keladigan bo'lsak, motor 2lik Green Sheet motor. Ya'ni Toyota firma bilan samimiy ishlangan. Yaponiyadagi motor. Hop, motorlari shumka qilingan. Ovoz deyarli ichkariga eshitilmaydi, mana shumizalatsiya bor ekan. Hop, motorlar 2lik 144 ot kuchiga ega. 9 taligiga ham 11 taligiga ham, ikkalasiga ham bir xil. Motor Euro 5. Tormoz sistemasi ABS tormoz, old tomonlari diskli. Ha, ABS tormoz bor deydi. Ha, ABS tormoz bilan jihozlangan. Juda qulay. ABS tormoz bo'lsa. Hozir bu mashina kuchi bilan, nimasi bilan Rossiyaga borib kelyapti. Tembo'li yuk tortib kelyapti Rossiyadan. Demak, Damas bilan solishtirib bo'lmaydi. Yo'q, yo'q, yo'q. Damas O'zbekistonning hali bironta mashinasini solishtirib bo'lmaydi. Bu juda to'g'ri. Masiga to'g'ri keladigan mashina yo'q-da. Daje Cobalt'lar kendi ne mayo, Largus'lar sotup baktığım yıl sotup oluyor. Ha, bunun kansaneri mi var değil mi? Ha, ikide kansaneri var. Çık salonda göt kampa etmemiz. İkide kansaneri mi var ekin? Da oldular yiyem çoğu Largus ofkaları. Hamas yakın okulun ya. Paslar bilen. O bir işte hareket kılamız. Bana ki olur. Şun kadar yiyem var diyatlar. Operatör yakın oku bir amız. Bana. Bana motor şun kadar. Boşlarını haydetken payet motor dışı okunu salonda ötmesi için bana şu mizeletçiler yiyem var ekin. Mizeletlerim yaxshi ekan. Lekin qo'shimcha ikkita ventilyator bor ekan, shu tomonlar juda zo'r ekan. Ikkita ventilyator bor. Motorga bo'lsa, bittasi kondisionerga nima uchun? Motorga bittasi kondisionerga. Sovutish tizimi ham juda yaxshi ekan. Akkumulyatorlari ham maxsus katta akkumulyator. Jack turiga tegishli akkumulyator. Bu 2lik motor bu? Ha, 2lik. Bo'lsa-ki, 2lik motor ekan. Kim buni hop bo'yalmashtirishlari haqida tushunasiz nima deysiz? Bizada qaysi viloyatdan ochsak, o'sha viloyatda o'zidan servis bo'ladi. Bizada servisimiz bor. Yoq almashtiraman deydimi, yoqqa nima deydi, filtrlar kerak bo'ladi, yoq filtr, bazovka filtr, hamma zapchast o'zimizda bor. Ha, zapchastlar bor. Kerak bo'lsa yog'igacha hammasini o'zimiz yetkazib beramiz. Buni oladigan bo'lsa hech qanaqa tomonni o'ylamaydi. Ha, servisini, zapchastini qaysi tomon? O'zlaringizda bor demak. Bor, hammasi bor. Ha, shu tomonda ko'ngil to'q bo'lishi mumkin. Oldinlari Xitoy mashina desa, zapchast topilmaydi ko'p o'zlarimiz. Shu ko'p yurtdoshlarimiz olmasdi. O'zbekiston hududida biz rasmiy diler, Jack'ga hamma mashinasini olib kiramiz va hamma zapchasti bor. Nechta ot kuchi bor? 144 ta. 144 ta ot kuchi bor, 2lik motor ekan. Agar bu mashinani boshqa joyga olib qo'yganlar ham bo'lsa, endi Toshkentga borib olib kelgan bo'lsa ham, kelib zapchasini bizga zakaz bersa bo'ladi. Buni zo'r tomoni bor ekan. Mashinamizga bemalol metan qo'ydirsak bo'lar ekan. Shu tomonlari juda zo'r. Metan, propan, 80 benzinga chirillamaydi, 100% tushadi. 80 benzinga ham moslashgan ekan motor. Shu tomonlari yaxshi ekan. Ana katalizator datchiklarigacha bor ekan. Chunki o'zim usta bo'lgan tufayli mana shu narsalarni ko'rib turibman, juda zo'r ishlangan ekan mana shkiflari ham, hamma narsasi ham, natijalari ham juda yaxshi ishlangan ekan.
Joy King ekan hozir. Yana ko'p narsa qo'ysa bo'ladi. Mana joylarga qolmaydi buni. Ha, metan qo'yishga ham unaqa bo'lmaydi. Metan qo'yishga ham bo'lmaydi. Metan servislari ham bor. Hamma narsani kelishib chiroyli qilib olsa bo'lar ekan. Mana bularga ham funkalari bor ekan o'zlarini. Yaxshi. Ha, endi ichki salonni ham ko'rib o'tsak-a? Ichki salonni ham ko'rib o'tamiz endi. Ichki salonga mana ahamiyat qilamiz ichki saloniga. Bismillah. Hop, ichki salonga kelsak. Operatorimiz keldimi? Ha, operatorimiz keldi. Xo'sh, ruldan boshlasak. Multirul, cruise control, hamma narsa bor, multimedia boshqaruvchi mana tugmalar, pasaytiradi, qo'shib o'tkazadi, hamma narsa multirulda. Rullar elektronika. Elektronika rul. Monitorimiz Android monitor. Android monitor. Mana xaritalargacha bor hamma narsa. Android monitorni bilasizlar, YouTube kanalimizda juda ko'p qo'yamiz. Mana ki, xuddi shunaqa. Tizimlari ham juda yaxshi. Zavodskoy, bitta Wi-Fi ulasangiz bo'ldi. Ha, Wi-Fi tochka tarqatasizlar, keyin bemalol kirsa bo'ladi YouTube-ga, shunaqa sahifalarga. Keyin zo'r tomoni Alisa navigatorlar qo'yib, bemalol uzoq yo'lga chiqsalaringiz, qo'yib haydab ketaversa bo'ladi, bemalol tomonlari juda zo'r. Ha, zadni kamera ham mavjud, hali ko'rsataman. Bemalol ekranga ko'rsatadi. Kamera. Hozir o'zim tajribamdan kelib chiqib, cruise control tizimi, multimedia tizimini tushuntirib o'taman. Mana Zavodskoy ruliga o'rnatilgan chuqurlar ham juda chiroyli tikilgan ekan mana. Chiqanaqa juda yoqimli chuqurlar ekan mana. Hamma cho'klari ham joy-joyida kelgan mana bu gilansilari ham juda chiroyli. Pas qilyapti, audio sistema balon qilyapti, o'tkazadi, qaytaradi. Bu telefon bezi qulab, bu telefon kelsa ko'taradi. Shu tomonlar juda yaxshi. Keyin adashmasam buni nastroyka knopka. Mana bundan boshqarib, hop hozir ulangan hammasini boshqa sistemada ishlaydigan qilib qo'ysak ham bo'ladi. Ha, shunaqa. Telefon ko'tarish bu yoqmasa, mobilda boshqa knopkalar ishlatadigan qilsak bo'ladi. Shu tomoni juda yaxshi. Mana bu cruise control tizimimiz. Cruise control yoqib beradi. 40 tezlikdan oshgandan keyin, hop. Mana buni pastga qaradi, bitta bosa, bitta bosgandan keyin cruise controlimiz ishga tushadi. Mobilda uzoq yo'lga chiqsak, shu tomonlar juda yaxshi. 70 tezlik hozir shahar ichi 60 tezlik, 60 tezlik bo'lsa shahar ichiga cruise control ishlatib bo'lmaydi, chunki svetoforlarimiz ko'p, pechxotlarimiz ko'p, tormoz bo'lsak cruise controlimiz ishdan chiqib ketadi. Biz hozir davniga chiqqan paytimiz 70 ograничение beriladi, 100 beriladi, o'sha 70 100 atrofida qo'yib, bemalol cruise control tizimimizni belgilab qo'ysak, oyog'imiz bemalol olsak, shunaqa dam olib ketaveramiz. Juda yaxshi shu tomonlari mana. Reset plusni bosib tursak gaz ko'taradi. Yo, bu gaz ko'taradi, keyin buni bossak gaz qo'shib beradi. Shu tomonlar juda yaxshi. Bu cruise control tizimimizni o'chiradi. Tormoz bo'lsa ham cruise control tizimimiz o'chadi. Shu tomoni juda yaxshi. Rullar ham juda chiqadi keyin. Ha, rullar shepaga chiqadi. Hop, buni ham tushuntirib o'taylik. Ichkari kirmaydi bu. Yo'q, yo'q. Ha, faqat tushib chiqar ekan mana. Shu tomoni juda yaxshi. Cobalt avtomatlarda bor bu. Keyin Gentra'larda bor. Gentra'da faqat kirib chiqadi. Lekin bunda tushib chiqqan juda qulay. Xohlagan qorin bo'yakalarimiz ham oladigan bo'lsa, qorniga moslab, maqolga bo'lsa, pastga qaratib qo'ysa ham bo'lar ekan. Xo'p, keyin yana yaxshi tomonlardan bittasi, mana oyna ko'targichimiz ikkita oldi, shopper tomon, passajir tomon bor ekan. Avtoligi bor ekan. Shu narsasi juda xursand bo'ldim. Mana pastga qaratib bitta bosib olsa, avto. Ko'tarishga avto yo'q, ha? Yo'q, faqat tushirishga avto bor. Ha, tushirishga avto bor ekan faqat. Xuddi Gentra'nikidek, tushirganda avto bor ekan, ko'targanda avto yo'q ekan. Pishalka tizimlarimiz ham ishlaydi, adamsan, to'g'rimi? Ishlaydi, ishlaydi. Ha, shalka tizimimiz ham ishlaydi. Passajir tomonida avtosi yo'q ekan. Mana bu quflash ochish knopka bor ekan. Bemalol quflab ochsak bo'lar ekan. Mana bu eshik ochishpalari ham ko'shunday qilingan, qo'rqadigan hammasi. Eshik ochishga kelsak, juda sifatli ishlangan ekan mana. Koja qilingan. Osonlikka laminat qildirib o'tirmaysizlar. Shu tomon juda yaxshi. Tepa tarpedalar ham koja. Misol uchun hozir JM'dan yangi mashina olsalaringiz, birinchi o'rinda laminat qildirish kerak, lekin bu mashinani laminatga muhtoj emas ekan. Shu tomon juda yaxshi ekan mana. Hozir tarpeda qismi ham koja, mana birlari seri, bular osonlikka qirilmaydi. Mana birlari ham juda chiroyli, mana bular aqua print qilingan. Xo'p, skorsa kelsak, xuddi o'zimizning obishni mashinalarda ekan-a. Zadning orqada, ha, 5 talik. Tushlari ham juda qulay. Xo'p, keyin kolonka tizimimiz, nechta kolonkasi bor? 4 ta kolonkasi bor. Orqada keyin kolonkaning joyi ham bor. Orqada eng orqada. Ha, apparatura yig'dirmoqchi bo'lsalaringiz shu mashinaga apparatura yig'sa ham bo'ladi bemalol. Mobodoga mana bu mikrofon yo'qmasa ham bundan kuchliroq mikrofonni qo'ydirsa ham bo'ladi. Xuddi monitor mana shu düyum. Adashmasam bu 9 düyum. Da, 9 düyumlik monitor. Bemalol boshqa monitor joylashtirsa ham bo'ladi.
Hop, qimmat romanitor. Mashinaning qulayliklari, kengligi, o'rindiqda yumshoqligi juda yaxshi. O'rindiqlari juda zo'r ekan, lekin shu tomoni yoqdi menga. Xuddi mana bulari. Qo'lda bar. Ya, ikki tomonda ham bor. Ha. Lekin juda qulay. Bu barlarimiz, barlarga ahamiyat qilamiz. Juda qulay turibdi. Hech qanaqa bar qo'ydirish kerak emas. Plastmas barlar, pastakanchik, pastakanchiklari bor. Hop, bu yer pastga kelsak USB port bor, mikrofon uchun. Перекрутил бор. Хоп, mana bunisi zapaska. Ochib oladigan bo'lsa, bu avarinka tizimimiz. Bu mashinamiz zo'r tomoni, menga yoqqan tomoni. Xo'p, bu kanchina tizimida ishlar ekan. Shu tomoni juda yaxshi. Kanchina tizimida ishlar ekan. Xo'p, kanchina tizimida ishlaydi degani, mashinamiz to'liq BSM sistemada ishlaydi. O'sha tomoni juda zo'r. Xohlagan ishni bajarsak bo'lar kompyuter orqali faqat. O'sha tomoni zo'r. Adashmasam bu qanaqadir lampochkasi kuysa kod chiqadimi yo'qmi? Ha, ana shu tomonlari zo'r ekan. Misol uchun haydab ketgan paytlaringiz mobodo uzoq yo'lga chiqsangiz, gabarit yo tormoz tizimimiz kuyib qolsa mobodoga tablomizda o'zi kodlar bo'lsa, kodlar chiqib keladi. Shundan bilib ogohlantirish kodlarini almashtirib olsak bo'ladi. Mashinaning qulayliklari komfortni ishlangan, konditsionerlar komfortni. Alohida orqani ko'rsatib o'ting. Orqa yo'lovchilar uchun. Ha, mana bu konditsioner, to'g'ri. Orqani o'zidan ligrovka bo'ladi, muhim. Yoqaman desa ham orqani o'zidan, nechidir skorga qo'yamiz ham orqani o'zidan bo'ladi. Ya, u tomonlar juda zo'r ekan. Keyin oldi oyna ham qiziydi adashmasam. Mana mana. Ha, oldi oynamiz ham qizish sistemasi bor ekan. Misol uchun oyna muzlasa yoki qanaqadir qorda qolsa, bemalol serial ligrovka qilib, oynani qizdirib, qorlar chiroyroq bo'ladi. Shu tomonlari juda qulay. Endi ko'p obunachilarim so'rashi mumkin, tonirovka urdirsa bo'ladimi? Tonirovka urdirsa, ikkita oldidan tashqari mumkin-a? Ha, bular 11 taligiga ruxsatnoma oladi, 9 taligiga mumkin. Ha, 9 taligiga mumkin ekan, 11 taligiga ruxsatnomalari bilan. Ha, juda to'g'ri. Xo'p, plafonlarimiz. Xo'p, ikkitalik oldiga yoqib o'chiradigani bor, o'rtaga qilsa, eshik ochilgan paytda yonib turadi. Xo'p, bunisi nima ekan? Achki qo'yishga juda zo'r. Pullar sol qo'ysalaringiz bo'lar shu tomon zo'r ekan. Bu joy prosta. Bu prosta joy. Hop, salon qismiga keladigan bo'lsak, juda shinam. Hamma narsalari juda ideal ishlangan. Hop, signallari ham juda zo'r. Buni hop, mashinani o't oldirib ko'ramiz. Voy, o't oldirib ko'rdik. Rullar gidravlika, elektron ekan rullar ham yengilgina. Juda ham yengil ekan rullar. Zaten kameraga urib ko'ring, zaten kamerani ham ko'rsataylik. Ahamiyat qilamiz, suvni gradus datchigi ham bor ekan, juda zo'r ekan. O'zimizda hozir chiqayotgan mashinalarga, xo'p, Spark, Cobalt'larga suv datchigi degan narsa yo'q. Qalon pulga qo'ydirasizlar. O'sha uchun mana bunda bor ekan, zo'r tomoni. Endi hozir zadniga urib ko'ramiz. Mana ki, yaxshilab ahamiyat qilamiz, palasalariga cho'p beryapti. Juda zo'r. Qanaqa kamera qo'ydirib shart emas. Endi o'zlari uchun video registrator qo'ydirsalaringiz bo'ladi, lekin buni shunday o'zi ishlataman desalaringiz juda yaxshi. Chiqanaqa. Xo'p, keyin yana bu tomonni oz ko'rib qoldim tushgan paytda oldi eshikni ochibman. Tabloda oldi eshik ko'rsatyapti. Xuddi Malibu dek ishlayapti tablo mana. Yopyapman, yopilyapti. Mana bundan ham ko'rsatyapti da. Demak, bu ham kan orqali ishlayapti. Orqa tomon ham ochiq. Orqa tomon ham ochiq. Orqa tomon ochiqligi tabloga yaxshi ahamiyat qilamiz. Orqani eshigi yo'qligi uchun bunaqa xuddi damazdek ochilganligi uchun mana shungacha ko'rsatyapti dajim. Oldi ikkita bu tomonda lekin ochib ko'rsatdi. Ha, bu tomonda ochib ko'rsatyapti lekin, to'g'ri. O'sha tomon juda qulay. Cruise control tizimimiz yonyapti mana. Yaxshi ahamiyat qilamiz, taxometrda bir oldiga, birda oldiga yonib o'chyapti. Ko'rinayotgan bo'lsa kerak. O'sha tomonlar juda yaxshi ekan. Yana nima qulayliklari bor bo'lsa kerak? Endi orqa tomonni ko'ramiz. Xo'p, mashinani o'chiramiz. Keyin konditsioner tizimiga to'xtalsak, konditsioner tizimimiz hammasi mana shu yerda bor ekan. Shaybali konditsionerga qo'yib, bemalol pasaytirib, ko'tarib nima qilishingiz mumkin. Oynalar, ana oyoq qo'rishi, yuz qo'rishi hammasi mana shamol aylanishi ham o'chirib qo'yadi. Mana bu boqalarimiz orqa ham yoqiladi. Ha, orqa tepadan. Keyin ligrovkani qo'yaveradi o'zi. Endi bu bor ekan mana Jack Motors deb qo'yib, mana telefon qo'ysalaringiz bo'ladi, mana o'rtaga hujjat qo'yib qo'ysalaringiz bo'ladi. Ha, o'zidan qo'shib beradi. Shunga qilish shart emas menimcha. Yo'q, yo'q. Mana shunkaga muhtoj mashina emas. Olgandan shunga qildirsalaringiz, endi o'zimiz mashinalar shunga qilamiz, lekin mashina. Yo'q, yo'q, bundan shart emas. Hujjatlarni hisob qo'ysa bemalol bo'ladi.
o'zi mashinamiz haqida to'liq ma'lumot bergan kitoblari bor ekan mana. Keyin yana bir tomoni xursand bo'ldim, bu mashinamizda pulti ham bor ekan. İkkita pult. Bu signalizatsiya emas, lekin faqat quflaydi, ochadi, keyin bagaj ochadi. Mana. Ha, signalizatsiyasi yo'q, lekin shtatning pulti bor ekan, shu tomonlari juda yaxshi ekan. Endi buni akalarimiz yo'lini qilsa, zo'dan zavod yashiq qo'yish funksiyalarini ham qilsa bo'ladi menimcha. Chunki bu kan bo'lsa, kan orqali qildirsa bo'ladi bu narsalarni. Shu tomoni juda yaxshi. Pult qo'ydirib o'tirmaysizlar. Shu tomoni juda yaxshi. Endi Abbos aka, ko'p obunachilarimizga narx qiziq buni. Narx haqida nima deysiz? Narxi hozirda, hozirgi kunda bizda sanada hamma filiallarga narx bir xil, Toshkentdan tortib viloyatlarga ham hamma joyga. Toshkentda ham 22 ming dollar, viloyatlarga ham 22 ming dollar. Bizda ham 22 ming, 9 taligi ham 11 taligi ham bir xil narxda. Kanalimiz a'zolari 22 ming dollar deyaptilar. Hozir olmoqchi bo'layotganlar, realni olmoqchi bo'layotganlar mana shu Termiz shahriga to'g'ri kelsalaringiz, adresni to'liq qilib aytib o'tamiz. Xo'p. Masjid tomonidan kelgandan Shashlik City bor. O'sha Shashlik City'de to'g'risida. Mana yaxshi bilan mashhur klinikasi bilan mashhur klinikasini o'rtasida mana. To'g'rida yaxshilab mana Tabaka Lazzat bor, o'shani to'g'risida joylashgan. Yo'l ustida turibdi. Hech qanaqa yo'l ustida turibdi, buni topib olish juda ham oson, Termiz mayda shaharlardan bittasi kiradi, shuchun topib olish juda ham oson. Endi mashinamiz orqa tomoniga o'tamiz. Orqa tomoniga kelsak, zadni kamera. Orqa tomonimiz mana aytib o'tganimizdek, zadni kameralari bor ekan. Keyin qulaylik so'radingiz bo'ya, sensor datchiklar bor. Ha, qulaylik kelsak, parktronik bor ekan mana. Parktronik bu o'zi yana salgina yaqinlashib, titillab signal berib boshlaydi. Juda kerakli narsa. Hozir 100 dollar, 150 dollar atrofida bu narsa qo'yiladi, lekin Zavodskoydek tushmaydi. Mana bu Zavodskoy tushgan mana. Parktronik juda yaxshi. Misol uchun yaqinroq joyga kelib qolsa, devor yoki qanaqadir narsa buyum bo'lsa, urib olishga ehtimol juda kam bo'ladi. Chunki nima qiladi? Orqasini ochdik mana aka. Mana orqa salon. Orqa salon kengligini ko'ringizlar mana, kattaligini. Yo, bu sidena yig'ilganda yana ham har bittasiga bo'y aytib o'tmaymiz. Pastakanchik bor. Har bitta yo'lovchiga 100 bi port bor. Aha. Cho'ntaklari pastakanchiklar bilan jihozlangan. Ha, 100 bilargacha bor deyman. 100 bi portlargacha bor. Buni orqa sidenani ham, orqa sidenani yotqizingchi. Orqa remontlarimiz bor ekan mana. Orqada sal joy kamroq qolishi mumkin, lekin orqaga bemalol oyoqlar joylashib, mo'q ketadi. Orqalariga cho'ntaklarigacha bor sidenlar. Mush tomonlari zo'r. Orqa bagaj ko'taradigan silindrlar ekan mana bu. Salgina yordam berib olsangiz, o'zi ko'tarib ketadi. Abshka qismlari ham juda yaxshi ekan mana bu. Adashmasam bu ko'taradigani menimcha, yo'q tushiradigani. Nimadir funksiyani bajaradi bu ham. Orqani ko'ringizlar, lampochkalarigacha bor mana. Bemalol yuqoritgan paytlaringiz chiqib turadi. Har bitta sidena ili yotadi keyin. Oldinga qarab yotadi. Yo'q. Ko'pchilik so'rashi mungkin, orqasi kichkina ekan, metanni qayerga qo'yamiz? Pastda zapaska bo'lmoq. Metan pastga joylashadi, to'g'ri, men ham ko'rdim. Zapaska bo'lmoq. Zapaskani bemalol 3 ta 30 talik yoki bitta 65 talik, bitta 30 talik joylashtirsa bo'ladi. Mana bu Protest tumanga adashmasam, to'g'rimi? Qadan kelayotgan dalni qilib kelsalaringiz, Protest tumanga yoqib qo'ysalaringiz bo'ladi. Bu bitta yo'nada, adashmasam ikkita atrijatli, to'g'rimi? Bitta. Ha, Gulishtil bitta, ya? Da, Gulishtil bitta ekan, to'g'ri. Qulayliklari juda yaxshi ekan mashinamizda. Endi orqa salonni olib berishga harakat qilamiz. Orqa salonni. Menga yoqqan tomoni, hop. Zo'r tomoni qaraysizlar. Mana ochamiz, eshikni oxirigacha olib boramiz. Bu funksiya hali men ko'rganim yo'q mana. Mashina blokirovka bo'ldi mana. Blokirovka bo'ldi. Endi buni ochishimiz uchun bitta bosamiz, keyin yuradi. Qattiroq yopsak, yopiladi. Juda yaxshi ekan tizimlari. Portichkalari bor. Har bitta tomonda ham, bu tomonda ham. Lekin orqa oyni yana 3 sm ochiladi shamollash uchun. Ha, ya'ni ichkaridan narodan ochib qo'ysangiz, shamol kirib ketadi, chiqib ketadi. Tomonlari. Buni nima uchun orqada yo'q? Chunki konditsionerda evaziga. Ha. Bu sidenalar yig'iladi. Abusiga narida knopka ko'rayapman, knopka nima ish bajaradi? Qaysi knopka? Mana bu knopkami? Yo, yo, unodi 100 bi joy. U 100 bi joy. Zaryadchi tiqsak bo'ladi. Ha, shu tomonlarda 100 bi portlari ham bor ekan. Tepada plafonlar bor. Konditsioner tizimida aytib o'tdilar. Xo'p. O'tirishga kelsak, mana o'tirib ko'raman. Xo'p. Juda qulay ekan lekin. Xo'p, mana bu sidenlar yotadi.
yaptılar. Abbasaki. Abbasaki bu kanayı otadı arkaya. Bu salafanın mı bu megen halı? Ha salafan. Bana bana. Ha buldu. Şurada numarası bu? Şurada yok. Lekin juda qulay ekan, sidinlar ham qattiq. Mana. Ha, bo'ldi. Ha, zo'r ekan. Mana mana bu yerda ifchasi bor. Ha, ha. Lekin hop, men hozir mana oxirgacha yotadi. Yo'q-e. Bu xos spalni qilsalaringiz bo'ladi murdaniga. Juda yaxshi. Oldinga ham xuddi shunaqa yotadi. Bironta bir tovar yoki biror narsa ortaman desa ham, bunaqa splashnoy otqizib qo'yib, hammasini bemalol ortsa bo'ladi. Pardalar ham juda. Pardani joylari? Ha, belorga tanirov qurdirsak bo'ladi. Yoki parda yoki tanirov qurdirsa ham bemalol. Bu xortishkamiz, ha? Ya, xortishka. Xortishka ham, ho, juda qulay ekan. Juda qulay ekan xortishkalar ham mana bu plafonlar. Orqada ham, orqada ham bor ekan patologlar ham juda yaxshi ekan. Keyin plastmas tizimimiz hammasi bu tomonlar plastmas ekan, oldi koja ekan, to'g'rimi? Da, lekin sifatli plastik. Lekin sifatli plastmas ekan, chizilib qolishga man yo'q ekan. Ham juda yaxshi. Har bitta o'rindiqda oldiga cho'ntaklari bor, o'rindan narsa solib qo'yaman degan. Ishlagichlari bor. Ishlagichlari bor ekan mana bemalol. Ishlagichlari ham nimasi turibdi. Ishlagichlarni ham ligrovka bo'ladigan ekan o'zi ham. Joylari bor ekan. Bu mashinamiz juda qulay ekan. Agar kallasi ishlagan odam bo'lsa, bu mashinani olib juda katta ishlar qilsa bo'lar ekan. Ha, turizmga qo'shib qo'ysa bo'ladi yoki juda qulay ekan. Ikkita mashinasi boru, bitta shoferi bor xonadonlarga, bittada hamma oilani ketadi, oilaviy mashina. Ili Rossiyaga qatnayapti mashina. Rossiyaga qatnasa bo'lar ekan. Mana emblemalari bor ekan, China Motors yozib qo'yibdi. Hozir lamochkalarigacha bor ekan. Eshikni yopgan paytlari memlar yoplar ekan, shu tomonlari juda yaxshi ekan. Yopilishlari ham zo'r eshiklarini. Xo'p. Endi eshik qismiga to'xtalamiz, obshivka qismiga. Bino berish operatorimiz. Xo'p. Mana bu juda chiroyli koja, mana bu qanaqa qimmat koja adashmasam, mana tushirgichlari ham mana bu xromni qilingan, chizilib qolmaydi. Shu tomonlari yaxshi, mana bulari. Bu past qismimiz plastmassa ekan, mana bu tepa qismimiz koja. Chunki eng ko'p qo'limizni qo'yadigan joy mana shu bo'ladi, qirilib qoladigan tomoni shu bo'ladi. A bu pastuncha qirilmaydi. Kolonkalarimiz bor, bardachoklarimiz ham bor ekan mana. Ushlagichlari ham bor, bemalol ushlab ketadi, pishalka tizimlarimiz ham bor. Bu sentralimiz ham bor. Oldi sidinlari ham. Oldi sidinlar yuradi bo'lsa ekan. Qanday yuradi? Oldinga orqaga yuradi. Oldiga orqaga yurar ekan mana ke. Ho, juda qulay. Bu sidina qizmaydi lekin. Yo, fotograf yo'q. Fotograf yo'q. Pechka konsener tizimimiz juda zo'r ishlaydi. Xo'p. Balon qismiga keladigan bo'lsak, balon qismini bir tushuntirib beraylik. Balonlari yumshoq balon, 16 lik diski, pigma diski hisoblanadi, 8 lik qilamiz. Balon diskalik zavod tusku. 8 lik. Abestormiz. Abestormiz bu diskli 16 lik diski. 16 lik. 16 lik diskka. Yumshoq, ona almashtiraman, boshqa qilaman demaydi. Tormoz tizimimiz ham juda yaxshi ekan. Orqa baraban emas, ha? Orqa baraban. Ha, orqa baraban. To'g'ri, tormoz tizimimiz ham juda yaxshi. Abest bo'lgandan keyin tormoz tizimimiz juda yaxshi bo'ladi. Kim buni metal qanaqa bo'lsa ki, ertaga metal chirmaydigan metal 4-5 yil haydagandan keyin chirib qolish ehtimoli yo'q-a bunda. Koboltni metali chirmaydigan-ku. Shunda ham bu undan ham sifatliroq. Endi oldi qismiga to'xtalamiz. Oldi qismi Lexus'ga o'xshab ketadi. Endi hozir chiqayotgan Captiva 5ga ham o'xshatdim men qanaqadir. Endi kamera qo'yishga joylar tashlab ketdi. Kamera qo'yishga oldiga joy tashlab ketilgan mana. Oldiga bemalol kamera qo'ysak bo'ladi. 360 kamera ham qo'ysak bo'ladi, tomonlari yaxshi. Chiroqlari LED texnologiya bilan ishlangan, lekin LED emas, lekin juda ham yorug'. Hozir zavod qilgan paytda duxov qismi LED yonib turadi, oq to'rim stakanchiga. Lekin yonib turadi. Stakanchik oq yonib turadi. Shuni zavod qilib bir ko'rsataylik. Yo, bu kunduzi yonmi, kechqurun yonadi. Ha, bu faqat kechki tunnel. Ha, bo'ldi, tushunib. Bu zo'r tomoni duxov qismida tunnel datchiklari bor ekan, mabodo
yorug' kunda ketayotgan paytimiz qorong'ulikka birdan kirsak, far qismlari yonadi. Shtomlari yaxshi ekan. Bu Jack M3 imizni hali ham ko'rsatib o'tamiz. Ha, bunda dixo qismi bor. Kunduz kuni ham yonadi. Hozir yoqdik. Yoqdik mana g'ay. Yonda blijni qismi yonda, bu dalnisi, bu poворотlar. Oldi. Oldi qismlari kelsak, oblisovka qismi nikel, nikel qo'ydirishga hech qanaqa na bo'lmaydi sizlarda. Zavod tushgan nikellari bor mana. Oldiga setga qo'ydirsalaringiz ham bo'ladi. Radiatorda zarar yetmasligi uchun mashina tortish uchun mo'ljallangan joylari ham bor ekan. Bemalol ochib tortsak bo'ladi, tomonlari yaxshi. Xo'p, tumanka qismimiz ham bor ekan. Tumanka qismimiz ham ajoyib chiqqan. Yoqib yursak bo'ladi, bemalol. Xo'sh, yana qulayliklari mashinamizda bufer qismlari juda ham baquvvat ekan. Shu tomonlari menga yoqdi, lekin juda ham sifatli ishlangan materialdan umuman muammo bo'lmagan. Oblisovka qismi mana shu qismdan pasi plastmassa bo'ladi, undan tepa qismi temir bo'ladi. Keyin dvorniklarimiz ham juda sifatli dvorniklar o'rnatilgan, mana rezin dvorniklar. Hozir o'zimizni kanalimizda ko'p qo'yapmiz, mana shunaqa dvorniklarda reklama qilib, bizga endi yetib keldi bu mashinalarga. Zavodga zavoddan chiqqan dvorniklari bor. Yumshoq unaqa muzlab qoldi, nima bo'lib? Lexus dvornikka o'xshab ketadi mana hech qanaqa narsa yo'q. Tushgan suv mana joylari o'sha joylardan tushib ketadi. Bu oynaga suv sepkich funksiyalari xuddi inomarkalarga o'xshab sochib ketadi. Ja, sochib ketadi. Bitta joyga sepmaydi. Shunda oynani qoplab oladi. O'sha tomonlari juda zo'r. Purkab sepsa, demak, juda yaxshi. Oynani pol tozalab beradi, shu tomonlari yaxshi. Keyin bakoy qismlarimiz ham poворот yonadigan mana ke zo'r tomoni mana shu ekanda. Poворот qismimiz yonib o'chyapti. Endi belida yo'q, mana bu bakoy qo'rnatilgan ekan. Buni brizgaviklari yo'q-a? Abusaka, brizgaviklari. Yo'q, yo'q. Ha, brizgaviklarsiz chiqqan ekan. Menimcha brizgavi ham qo'ysa bo'ladi bunga keyinchalik. Chiqsa, mabodo. Pedallari ham juda zo'r joylashtirilgan. Eshik ochgan paytlari mana bu pastlari yonib turadi. Ichki mushkullari bor. Eshik yopilishlarini e'tibor beringizlar mana. Yumshoq yopilyapti. Qulayliklari juda ko'p ekan. Yana nima ma'lumotlar bor? Hamisha o'zi yetarli bo'lishdi. Agar yanada qiziqarli ma'lumotlar kerak bo'ladigan bo'lsa, tushunmagan joylar bo'lsa, pastdagi raqamlarga telefon qilishsa. Ha, pastda raqam qo'yib qo'yamiz. Qo'ldan kelgancha javob berishga harakat qilamiz. Eng muhimi Toshkentga borib yoki navbat kutib yurishmaydi. Shu yerga keladi. O'zidan xarid qilib ketishlari mumkin. Ovora bo'lish shart emas. Shu yerga kelasizlar, Abbos akani aytib ketsalar, shu bizda kanal nomidan ketsalar, chiroyli qilib narxlarigacha kelishtirib, hamma narsalarni hujjatlarini joy-joyida qilib tanirovkalarini ham kelishtir, hamma narsalarni qilib berishga harakat qiladilar bo'lsa akamiz. Bizni kanalimiz nomidan kelsalaringiz, chiroyli qilib beradilar. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar, shunaqa yangiliklar tez kunda chiqishga harakat qilamiz. Bu mashinamizni hali ko'chaga chiqib yurish holatlarini, test drive'ga chiqib chiqqan holatlarini, qanaqa yuradi, ko'chada o'zini qanaqa tutadi, hamma holatlarini chiqarishga harakat qilamiz. E'tibor uchun hammaga rahmat, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Bunaqa yangiliklar hali ko'p. Rahmat.